Esselamu aleyküm. Siyonke. Hozir g'olibni ozodlikka chiqarishdan ham zarur narsa bor ekanmi? G'olibni ozodlikka chiqarishdan ham zarur ishingiz bormi? Bu nima qilganingiz? Nima qilganingiz bu? Zangor, shunday bo'lib qoldi. Hozir ishimni bitirib qaytyapman. Hammasini aniqlab, senga aytaman. Zangor, tavba, siz meni juda xafa qilyapsiz. Xafa qilyapsiz. Shu payt ko'nglingizga ish tiqyaptimi? Shu payt ko'nglingizga ish tiqyapti. Yashin. Xo'p, Zangor. Keyin tushuntirib beraman hammasini. Mana yangi epizodlar. Qo'yishdi. Tezdeki hemen patiçikler diyor. Bunu mu deyin? Reisyonumuz. Selamun aleyküm. Yaşımsızlar. Oy, yaptım mı karayın? Tuzumuzla, çerçeme yapsınlar mı? Ne hakkında fikriyiz? La ben botiks koydum bu. Yo ya. Ay bunu mu? Ben gapirindim. Sen uzun tam uçak olsun. Hayalım. Kitip kaldı güzellik. Güzelim. Çıra öldürüksüz. Kullas reisyonumuz. Sıla oylamayla. Rulde. Timur bugün bilen. Hayatımızda küçük deyen samimiyiz. Azizler. Siyonkada mana piririf bo'ldi. Operatorimiz 2 daqiqa mana sigara chekmasam bo'lmaydi dedi bizungacha. Ya, shu normal. Sanam bilan. Biz siyonkadamiz. Ko'pchilik bilasiz, serialda sizni iymon deb yomon ko'rishadi, lekin hayotda juda ham samimiy, shiringina qiz. Adashmasam turmush o'rtog'isam san'at sohasida. San'at sohasida. O'shaning uchun o'ylaymanki, sizga naqadir qiynalmaydi. Siyonka jarayonlari tushunga insonlar turmush o'rtog'i. O'zi ham juda ham samimiy inson. Adat deb qo'yadi. Nega unday qilding? O'g'limni qaytarib olib kel deyapman senga. O'g'limni qaytarib olib kel. Ha, agar men shunchalik xavfli odam deb bilsangiz, nega o'g'lingiz menlarga bilib turib bunchalik haqorat qilib gaplashyapsiz? Masalan, menga o'g'lim kerak. Menga o'g'lim kerak. Gapni ko'paytirmang. O'g'lim qayerda? Gapni ko'paytirmasdan o'g'limni olib kelib bering. Men bilan. Ovqatlanib o'tiribdi o'g'lingiz. Masalan, xo'p, qayerdasizlar? Xo'p, qayerdasizlar? Ha, aytaman, kelib o'g'lingizni olib ketasiz. Faqat hech kimga aytmang, bir o'zi kelishi shart. Masalan, xo'p, boraman. Xo'p, boraman. Bir o'zim boraman. Xavotir olmang. Bir o'zim boraman, xotir olmayman. Yaxshi, unda manzilni jo'nataman. O'chirdim. Yaxshi, qayerda ekan? Sana, hozir manzilni jo'natadi. O'zim manzilni jo'natdim. Yaxshi, yaxshi. Sana, yo'q, siz hech qayerga bormaysiz. Turmoq bo'lgan. Siz hech qayerga bormaysiz. Yaxshi, nega? Chunki o'zim kelishimni so'radi. Chunki o'zim kelishimni so'radi. O'zim borib olib kelaman. O'zim borib olib kelaman. Yaxshi, yo'q, unaqasi ketmaydi. Men ham boraman. Ketmaydi. Yaramasini ko'rsatib qo'yman hali. Yaramasini ko'rsatib qo'yman hali. Pochcha. Yo'q deyapman, pochcha. Yo'q deyapman. Men o'zim boraman. Men